Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Doniyorich. Такой Free Fire yangi пополнение kelibdi. Hop, buni алмаз донат qilib oldik. Hozir shu har xil 1000 tagacha алмаз tushishi mumkin ekan. Hozir buni sinab ko'ramiz. Hozir bitta akkauntga 10 tadan bo'layotgan ekan. Xudo xohlasa, подписчик larim ham akkauntligini berishyapti o'ziga донат qilib. Man ularga o'sha akkaunt berganligi uchun 100 tadan алмаз tashlab beryapman mana shu narsani ochish uchun. Hop, agar 10 ta, man 10 ta anaqa лутбокс dan har bittasidan 1000 tadan tushib qolsa, 10 000 ta алмаз, jigarlar, yo'q joydan. Zo'ru, kimga shunaqa arzon, tezkor, ishonchli алмаз servis kerak bo'lsa, man o'zimnikini taklif qilaman, jigarlar. Hop, 1000 ta алмаз донат qilganmiz. Hop, endi bu сундук larni ochib ko'ramiz galma galdan. 40 ta, бля, o'zi eng kami 40 tada. Bizga hayitlik qilib Garena hozir olinayotgan hayitdan olmanda. Hammani hayitinglar bilan tabriklayman, jigarlar. Esimdan chiqib qolibdi. Mana bu ketdi, ko'proq ber. Voy, бля, eng kamlarini beryapti. Bitta ko'plarni bosaylikchi. 1000 ta bersa zo'r bo'lardi, lekin 1000 ta bersa, voy, бля, каша ekan u, sotib olingan ekan. Bismillah deb ochamiz, jigarlar. Ha, bu sotib olingan ekan. Mayli, yo'q joydan 500 tacha алмаз oldik. Endi buni ishlatish kerak, jigarlar. 20% qolibdi зарядка. Mana shunga ishlatib ko'ramiz endi, xudo xohlasa, olib ko'ramiz. Bumi, bunimi? Ketdi endi. Bitta bosh попытка ni shuni yaxshi ko'raman, bitta попытка da tushishini. Mayli, yo'q joydan ketdi. Qolganlarini ham kutib qolamiz, qolganlarini ham bitiramiz. Tushadi degan umiddamiz yana. Qolganlari ham tushmasa, каша bo'ladi, jigarlar. Olyaptimi videoga? Garena что-то bizani aldayapti. Что-то bizani kiydirib ketishdi. Voy, бля, oddiy стенка bo'lsa ham ber, jigar. Garena. Ha, mana bunaqa bo'lar ekan. Qaysi biri yaxshi ekan endi? Bunisi yaxshimikan? Farqi yo'q shekilli. Bitta mana bu alishganda rangi o'zgaradi, ham chiroyliroq bo'ladi. Hop, endi bu yoqdan chiqaylik-da. Bunisini ko'raylik. Bu endi oddiyroq. Bu oddiyroq. Mana bu sal чёткий roq ekan. Portlashi ham kattaroq ekan. Hop, unda nechta? 225 ta. Бля, yana bitta 1000 tacha алмаз kerak bo'lar ekan. Jigarlar, короче, monetamiz yetmayapti ozgina. Hop, manga anaqasi bo'yicha, man pastiga урон, скорострельность bo'yicha ham mana bu такой qizil yoqyapti. Imom setim bilan ham tushar ekan. O'shaning uchun mana shu 150 ta jetonga alishtirib olamiz, чем mana bundan ko'ra. Endi bu ham chiroyli. Bu ham эконом, ham anaqa jog'i yaxshi ekan. Дальность bilan урон i bor ekanda. Unda faqat урон ekan. Hop, o'shaning uchun o'shani olamiz. Ketdi. Bismillah. Oo! Vau, animatsiyani вообще jinnisi yo'q. Animatsiya вообще jinnisi yo'q, jinnisi. Экипировать qilamiz. И ne tushmadi bu? Дробовики. Chiroyli ekan, lekin rostdan ham bor. Zo'r ekan. Hop, endi boshqa подписчик lar akkauntiga o'tamiz, jigarlar. Jigarlar, birinchi подписчик imiz akkauntlariga o'tib oldik. Hop. Ular 500 ta алмаз донат qildilar. Hop, bu mana bu yerda berdi mana. Hozir shularni ochib ko'ramiz. И bular bizga akkaunt berganlari uchun hozir yana 100 ta алмаз tashlab beramiz, jigarlar. Hop, jigarlar, mana 100 ta алмаз imiz ham tushdi. Общий 1079 ta алмаз bo'ldi. O'zlarida ham bir 400 tacha алмаз bor ekan. O'zlarida ham 400 tacha алмаз bor ekan. Hop. Prime'lari ham 4 bo'ldi hozir. Prime'lari ham 4 bo'ldi. Endi давай men bilan ochib ko'ramiz. Voy бля, yozdirib anaqa qilyaptilar, братан. Qaysidir lootbox o'zi 1000 ta алмаз berarmikin? Kimdadir tushdimi o'zi? Kommentariyaga yozinglar, jigarlar. Qani, ketdik. Birinchisini ochamiz. 50 ta алмаз. Men o'zimnikida вообще kam berdi, bor. 40 tadan berdi shakil. Hop, ikkinchisini ochamiz, jigarlar. Ikkitalini 1000 ta алмаз bersa lekin вообще. Kimgadir o'zi 1000 ta алмаз tushdimi, jigarlar? Yozinglar kommentariyaga. 110 ta yaxshi. Oxirgisi 80 ta. Bu kam lekin. Hop, mayli. Keyin iltimos qildilar, o'sha iltimos qildilar. Men bilan siz ochib ko'ring dedilar, men qolganlarini. Hop, buni oling dedilar. Shuni oching dedilar. Давай aylantirib ko'ramiz, jigarlar. 399 ta алмаз ga tushsa lekin bomba bo'lardi. Like, подписка bosishni esdan chiqarmaymiz, jigarlar. Ketdi. Voy бля, каша. 700 ta алмаз ga. Ura! Tushirib berdik. Vau, animatsiya zo'r lekin. Экипировать qilib qo'yamiz. 221 ta алмаз imiz qoldi. Mashina aylantirib ko'ramiz ham, jigarlar. Qo'limiz yengil kelib, balkim tushib qolar, jigarlar, yaxshi niyat-ku, давай 9 ta алмаз ga. 19 taga aylantiraylik. Bu tushmaydi shekil, mana главный prizga to'xtamayapti shekil, adashmasam. Главный prizga to'xtamayapti, lekin adashmasam shunaqa. Hop, mayli, ozgina алмаз larni qoldiramiz. Baxtbek degan mana jigarlar, bu keyingi подписчик imiz. Bizani servisdan 1166 ta алмаз донат qildilar. Mana shu lootboxlarni ochish uchun hozir bularga ham 100 ta алмаз tashlab beramiz. Hop, jigarlar, mana 110 ta алмаз ni ham tashlab oldik. Hop. Endi mana такой lootboxchalarni ochib chiqamiz. Qaysidir подписчик da 1000 ta алмаз tushadimi? Nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozinglar, jigarlar. Sizlarda tushdimi yoki 1000 ta алмаз? Men ishonmayman Garena unaqa 1000 ta алмаз berishiga. Hali 100 ta ham tushgani yo'q, nechtadir 20 tacha ochdik. Hali 100 ta ham tushgani yo'q. 1000 ta, ha, 40 ta. Давай, давай, jigarlar, давай, давай, давай. 90 ta, bu ham o'sha 40 ta, 50 tada. Kamda, 1000 ta bitta tushib ber, jigarlar. Layk bosamiz. 100 ta. 50 ta, 50 ta tushdi. Beshta, oxirgi beshtasini hozir ochamiz, jigarlar. 240 ta beshtadan. Kamda bu ham. Bizni Garena aldayapti, aldayapti. Bu jigarga ham rahmat deymiz akkauntlarni berib turganlari uchun. Berganlari uchun 100 ta алмаз tashlayverdik. Endi qolgan keyingi akkauntimizga ham o'tib oldik. Bu o'zimni ikkinchi akkauntim. Hop, Prime to'g'ri bo'ldi. Nishonlaymiz uni alohida, jigarlar. Hop, o'zim akkauntim bo'lgani uchun 100 ta алмаз tashlab o'tirmadim. Bonusniga kiramiz. Mana, hammasi olindi. 1000 ta алмаз донат qilindi. Endi ochamiz, jigarlar. Ja bo'lmasa o'zim akkauntimda Garena 1000 ta алмаз berar. Nima deb o'ylaysizlar? Ketdi. 100 ta! Hozir mana shu nechtadir lootbox ochgan bo'lsam, bir 30 tacha lootbox ochgan bo'lsam, eng ko'p hozir tushgani mana shu bo'ldi. Давай, endi 1000 ta tushadigan umiddaman. 120 ta. Hop, 220 ta bo'ldi. Давай, uchinchisini ochamiz, jigarlar. 100 ta. 320 ta bo'ldi. Va oxirgisi, jigarlar, 1000 ta, 1000 ta, 1000 ta. Layk, подписка ni qo'yib olamiz tez tez. Jigarlar, поддержка qilamiz. Ko'p odam mani без подписка kuzatyapti. Yaxshi emas, jigarlar. Bir, ikki, uch. 250 ta. Mana, 50 tadan tushibdi. Bu degani kam degani, jigarlar. Hop, bu yoqda boshqa narsa yo'q. 1800 ta алмаз. Endi o'zim akkauntim bo'lgani uchun 1800 ta алмаз ga narsa olamiz, jigarlar. Mana bu 9 ta алмаз ga birinchi aylantiramiz. Balki omad kelib qolib tushib qolishi mumkin. Nima deb o'ylaysizlar? Nima deysizlar, jigarlar? Ketdi mana. Ketdi mana ikkinchisi. Mayli. Xo'p, buni aylantirib ko'ramiz, jigarlar. Давай, beshta aylantiramiz. Kelardimi? Xo'p, buni aylantirib ko'ramiz, jigarlar. Mini mini прокачка deb otib hozir. 19 talik aylantiramiz. Xo'p, yana nimalar bor? Kerak emas deydi. Aylantiramiz ham, jigarlar, Evo. Yo'q, mana buni aylantiramiz ham, jigarlar. Buni bilsa qaysi biri yaxshi? Xo'p, 19 ta aylantirib olaylik. Нифига, kerak emas narsa tushdi. Xo'p, bu. Xo'p. Nima deysizlar, jigarlar? Evo yaxshimi yoki mayli, Evo aylantiramiz, jigarlar. Bismillah. Bismillah. Oldindagi baribir bermayapti. Boshida yomon zo'r berardi baribir. Sheling. Ketdi, jigarlar. O'p. Kamda, to'kisda boshimga. Давай, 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 давай. Каша, каша, каша. Mana, layk bosing, подписка bosing, aniq tushadi. Voy, bilay, tushadi shu. Eng yoqmaygani shu o'zi ham menga. Eng yoqmaygani shu jigarlar. Mayli. Nima ham deymiz endi. Qolganiga ham aylantiraylik. 10 ta tushdi. Yaxshi, 10 ta. Hop, давай. Bittali aylantiramiz. Anasini yana bittali. Oxirgi bittali, jigarlar. Набор bersa degan dedim. Galina bo'xu bilan bitta набор beradi. Xo'p. Parafal tushdi bilan. Kerak emas. Hammasi bir bu bor, bu bor, bu bor, bu bor. Hop, mana yana yangi akkauntimizga ham o'tib oldik. Bunga ham hozir 100 ta алмаз tashlab qaytib kelamiz. Hop, mana 100 ta алмаз imizni tashlab berdik. Endi ochib ko'ramiz. Hop, 60 ta алмаз. 90 ta almaz. 110 ta almaz. U mashqiga Garena, mashqqa Garena. 280 ta almaz. Videomiz shu joyda tugaydi, jigarlar. Layk, подписка qilib, поддержка ni yorib yuboramiz degan umiddamiz. Agar video yoqqan bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yamiz. Yoki kimgadir 1000 ta almaz tushdimi, shuni ham kommentga yozinglar, jigarlar. Man bilmoqchiman, o'zi rostdan tushadimi yoki tushmaydimi?